Çünkü biz balakamızı oşturganı kelganmiz. Battata til rol o'ynarkan. Puli borlar imtihondan o'tib ketadi deb qo'rqitishar ekan. Himoya qilsin bizni. Biz xalq nima qilaylik? 700 ming 50 ishlayotgan qizlar bor ekan, 600 ming olayotganlar. Bu bechoralar qatta olasin. Eshida go'shini yesin olgan bo'lsa, itni go'shini yesin deb hokimlar qatga qarayapsizlar, prezident sizlarga ishonyapti. Xayrilla bozori, sizga murojaatim bor. Biz bog'chapalar 800 ming oylik olamiz. Ash kamerani bekor qo'ygan ekanman. Tut sochilib ketdi stolga. Sanlar bog'chapalari qonini ichyasanmi? Ona viloyatidagi malaka oshirishdagi kamerani topfogan qiz men bo'laman. Bekor topfogan ekan mana shu kamerani. Qonini ichar ekan bog'chapalarda bular. 300 mingdan stavkalari bor ekan, testdan o'tkazmayman, yiqitamandir ekan. Men kirdim ustozni oldiga. Ustoz dedim, tushing 200 mingdan yig'ib beraylik dedim. Desam, yo'q, o'tgan oyda bitirib ketganlardan so'ringlar dedi. Keyin men qaytib kirib xonaga bitta katta yosh katta xotinni olib chiqdim. Hamma sheriklarim qo'shib berdi. Kirdim. Kirsam aytayaptiki, yo'q 300 mingga bo'lmaydi, ya'ni oyga ham kelib o'qiysizlar, bo'lmasam test topshiringlar deyapti. Bo'pti deb 200 mingdan yig'di. Menga nima dedi? Men Zohidxonga kirib dedi, 100 dollar qilib bersang dedi, test tuzirib chiqaman dedi. Bo'pti deb opani qo'lidan pulni olib, yiqqan pullarimni olib borib, kamerani olib tualet ro'parasida berdim. Tan olmayapti, yolg'on gapiryapti. Olganim yo'q deb. Zohidxonda oldiga kirmasdan chiqqan ekan. Xonaga chiqqandan keyin men ishonch sumkasini saryog'imni sotib ketaman deb torsam pul chachilib ketdi stolga. Sanlar bog'chapalari qonini ichyasanmi? Men 300 mingdan yig'ib bermayman deb Teshaboyevga chiqsam, Teshaboyev ularni yonini olyapti. Rizopani tarafini oladi. Kirib, qizim, sen nima unaqa qilyapsan? Xalq tomon bo'lishdi o'rniga, ash Teshaboyev murosaga keltirishdi o'rniga, uni tarafini olib, mani sen o'zing gunohkorsan, sen o'zing aybdorsan deyapti. Men istasa bo'lganimga pushaymonman. Mana shu malaka oshirishga kelganimga ham pushaymonman. Chunki biz malakamizni oshirgani kelganmiz. Battata til rol o'ynarkan. Puli borlar imtihondan o'tib ketadi deb qo'rqitishar ekan. Hokimlar qatga qarayapsizlar, prezident sizlarga ishonyapti. Xayrilla bozori, sizga murojaatim bor. Biz bog'chapalar 800 ming oylik olamiz. Ash kamerani bekor topfogan ekanman. Turolmaydimi? Boyev, Islom aka, ash domlalar borib, nimaga tarafini oladi? Nabarot kirib, qizim, sen shulardan pul olyapsanmi? Deb razbor qilishdi o'rniga tarafini olib menga baqirdi. Men doktorga tushib qoldim men tez yordamga. Bog'chapalar qachongacha bizni qonimizni so'radi. Qachongacha bizdan pul yig'adi? Ha testga o'zimiz kirib chiqarkanmiz-ku. Yiqitaman, ya'ni oyga kelib o'qiysan, oyliging saqlanib qolmaydi deb qo'rqityapti bizni. Men Teshaboyevga chiqdim. Domla, jon domla dedim. Bizga dedim 200 mingdan yig'ib bersak, 300 mingdan yig'ib berasan. Oxirgi kun bermaganlarda ro'yxatini olib chiq. Yiqitaman testdan deb aytdi. Siz nima dedingiz? Bo'ldi, men sizni orqangda turaman dedingiz. Kirib bo'lsa hammani oldi menga baqiryapsiz tarafini olib. Eshida go'shini yesin olgan bo'lsa, itni go'shini yesin deyapsiz. Nima kameralarda kameralarga olib ko'rsatmayapsiz. Ko'rsating, xalq ko'rsin. Qachongacha maktabgacha ta'lim? Qo'qimga keling, o'qib keting. Testga pul yig'sa boru, chiqing YouTube'larga, huquqingizni talab qiling. Nima haqqi bor 7 million, 5 million oylik yoptirib, 800 ming oylik olganlarga osilib, testdan o'tkazmayman sani deb qo'qitadi. Mana 300 mingdan yig'ib berasan deb menga shart qo'yadi. Teshaboyevga chiqsam nima qildi meni? Meni hozir o'zimni gunohkor qilib, o'zing aybdorsan, pul yiqqansan deb, pul yiqqanlar, pul berganlarni ham qo'qitib hozir hammasini qo'qitib yuragini g'alati qildi. Men kecha tez yordamga borib tushib qoldim, menga kirib baqirganiga. Nima haqqi bor baqirishga? Himoya qilsin bizni. Biz xalq nima qilaylik? 700 ming 50 ishlayotgan qizlar bor ekan, 600 ming oylik olayotganlar. U bechoralar qatta olasizlar.